Nabijon Tursun va uning kitobi haqida. Uyg'ur xalqining atoqli tarixshunosi, tarix fanlari doktori Nabijon Tursunning 30 yillik jafolik amgaklarining natijasi. Uyg'ur xalqining qadimki davrlardan hozirgi davrgacha bo'lgan uzun asrlik tarixiy musobaqalari ilmiy mufassal bayon qilingan 12 tomliq Uyg'ur umumiy tarixi dunyoga keldi. Siz bu kitap arqali shu vaqtdagi Sovet ittifoqining nurg'unligan maxfiy hujjatlarida, maxfiy uchurlarida Sovet ittifoqining Sharq Turkiston jumhuriyatiga ivatgan maslahatchilari, shu vaqtdagi generallarning Stalinga yozgan maxfiy xatlari, Ilhom To'ramning Sharq Turkiston hukumati nomidan Stalin hukumatiga yozgan maktublari, u maktubni so'rgan yordamlari Sovet hukumatining va boshqa nurg'unligan uchurlarni siz mush kitobdan bilasiz. Bu uch viloyat inqilobimi? Siz mana mush asardan bu inqilobning uch viloyat inqilobi emas, bu inqilobning Sharqiy Turkiston milliy ozodlik inqilobi deb nom olgan haqiqiy bir inqilob ekanligi, bu inqilobning bir mustaqillikni ko'zlagan uyg'urlarning ozodlik inqilobi ekanligini Ilhom To'ramning so'zlaridan, Ahmadjon Qosimiyning so'zlaridan bilasiz. Ilhom To'ramning qandoq bo'lib Sovet ittifoqiga elib ketilganligi, shuningdek qandoq bo'lib Manas daryosi bo'yiga yetib kelgan milliy armiyaning to'xtab qolganligi, butun Sharq Turkistonni ozod qilaman deb kurashga otlangan minglagan, o'n minglagan shu vaqtdagi milliy armiyaning jangchi fidoyilarining jon achchig'ida Manas daryosi bo'yida nima uchun to'xtab qolganligi, nima uchun olg'i siljanmaganligining sirlarini bila olasiz. Sharq Turkiston jumhuriyatining Ilhom To'ra Hakimbek Hoca, Mavun Reis, Reisleri, hem Abdurrahim Maksum, Ahmetcan Kasım'ı katarlık katıp, baş katıpla kol koygan bir kısım hüccetlerde Şarkı Türkistan inkılavi deb atalgan bu inkılabdinki bütün ceryallarını bir mi bir tepsili bilaleysiz. Bu kitap ahiri Şarkı Türkistan Cumhuriyeti'nin 76 yılı yani 1944 yılı, 12. yılı ya burada 10. yılı kurulgan Cumhuriyeti'nin 76 yılı. 1933 yılı 12 noyabr günü Qashqada qurulgan Sharq Turkiston İslam Cumhuriyetinin 87 yılları toşkan şu vaqtga ulgurib bu asarning dastlab 2 tomi nashr qilindi. Qalgan tomlari inshaalloh bu yilning oxirida har biringlar bilan yuz ko'rishiga tilakdoshman. Bu yilgi Sharqiy Turkiston Jumhuriyeti xotir kuni munosabati bilan mazkur Uyg'ur umumiy tarixining tarkibiy qismi bo'lgan 5 tomliq Sharqiy Turkiston Jumhuriyeti umumiy tarixiy qismlari oldi bilan nashr qilinishga boshladi. Mutaxassislar mazkur Sharqiy Turkiston Jumhuriyeti umumiy tarixiga dunyoda 1944-yil, 1949-yillardagi Sharqiy Turkiston Jumhuriyeti haqida yozilgan asarlar ichidagi eng chuqur, eng atroflik, eng ko'p manbalik, eng tafsili ilmiy va eng zo'r hajmlik asar deb baho berishdi. Nabijon Tursun o'zining mukammal rus tili ochquchi orqali qadimning davomi bo'lgan oxirgi Uyg'ur davlati, Sharqiy Turkiston Jumhuriyatining g'alabalari va fojialarga oid nurg'un sirlarni yechish uchun Moskva arxivlaridan ko'plagan arxiv materiallarini to'pladi va bularni Uyg'ur manbalari, Amerika, Tayvan arxivlari va boshqalar bilan selishtirib analizlar yurgizdi. Demak siz bu asar orqali 20-asrda Markaziy Osiyoda qad ko'targan bu jumhuriyatning zo'r g'alabalari va qo'lga keltirgan davlatchiliklardan bahr olasiz va shuningdek yana mazkur yosh jumhuriyat Uyg'urlar va ularning rahbarlarining taqdirining siyosiy suiqasdlari, ideologiyalik va manfaat to'qinishlari ham strategiyalik elishlarning qanday qurboni bo'lganligi qisqasi Uyg'urlar vatanining tarixda qandoq shakldagi cho'ng uyg'urlar shaxmat taxtisi bo'lganligini tushunib yetalaysiz.